Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, My House sizni kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzor Yunusobod tumani Yangi mahallada joylashgan 6 sotli maydonga ega bo'lgan korobka holatidagi uy. Ko'chaning ko'rinishi yon atrofidagi uylarga aholi ko'chib kelgan, istiqomat qilishadi. Kommunikatsiyalarda muammo yo'q, hamma kommunikatsiya o'tgan. Shu korobka holatidagi uy ko'rinishi. Bu joy razmeri eniga 30 metr va uzunasiga 20 metrni tashkil qiladi. Binoning umumiy kvadraturasi 600 kvadrat metr, har birta qavati 200 kvadrat metrdan. 6 ta xona va 4 ta sanuzelga mo'ljallangan. Qiziqarganlar bo'lsa 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. To'liqroq ma'lumot beramiz.